Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. 29-dekabr kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. 1 AQSh dollari 12.057 so'm 32 tiyin bo'lib 21 so'm 15 tiyinga arzonladi. 1 yevro kursi 14.192 so'm 67 tiyin bo'lib 41 so'm 81 tiyinga arzonladi. 1 Rossiya rubli 155 so'm 16 tiyin bo'lib 7 tiyinga arzonladi. 1 qozoq tengesi 24 so'm 14 tiyin bo'lib 47 tiyinga qimmatladi. 1 qirg'iz so'mi 137 so'm 83 tiyin bo'lib 25 tiyinga arzonladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: pultop.uz kanali.